Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga oshqozon yarasini davolashning bir nechta xalqona usullarini taqdim etamiz. Demak, namatak sharbati. Oshqozon faoliyatining buzilishi infeksiya ta'sirida bo'lsa, namatak damlamasi tavsiya etiladi. Mazkur damlama organizmning immun tizimini mustahkamlab, bakteriyalarga chidamlilikni oshiradi. 100 gram namatak mevasini 1 stakan qaynagan suvga damlab, biroz tindiriladi. So'ng iliq holatda ovqatlanishdan oldin qabul qilish mumkin. Kartoshka sharbati. Oshqozon muhitining yuqori kislotalilik holatidagi og'riqni kamaytirish uchun yangi chiqarilgan kartoshka sharbatidan foydalanish mumkin. Bu sharbatni yarim stakan miqdorda ovqatlanishdan 15-20 daqiqa avval ichish kerak. Yer qalampir, xren. Bu o'simlik oshqozon kislotalilik muhitining pastligida qo'llanilib, kislota ishlab chiqarilishini me'yorlashtiradi. Bir choy qoshiq maydalangan yer qalampirni shuncha miqdordagi asal bilan aralashtirib, ovqatlanishdan yarim soat avval qabul qilinadi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating, Hayron o'z kanali faqat siz uchun.